Assalomu alaykum, obunachilar, charchamayapsizlarmi? Kayfiyat yaxshimi? Uchquduqqa kiraverishda Start restorani juda ajoyib ochildi. Nomi ham o'ziga mos, chunki Uchquduqqa kirish qismiga Start ajoyib yarashdi. Bu joyda bilsani, ikkinchi etajda to'y marosimlar, tug'ilgan kunlar uchun zo'r sharoit qilingan. Shuni ko'rgan kirib ketyapmiz, birgalikda tomosha qilamiz. Ketdik. Azizbek, nima gap? Charchama. Tuzukmisan? Ikkinchi etajdamidi? Ha, bu uchinchi etajing, a? Ha, oktagon. Atmosferasi чёткий. Ko'rishing, obunachilar. Kimdir tug'ilgan kun, bayram, nimadir qiladigan bo'lsa, shu joyga kelishi mumkin. Sharoit zo'r. Zo'r, a, sharoitlar. Bizni kuzatishda davom eting. Davom faqat sizlarga yaxshi narsalarni.